Mirsavul Jasurbek. Gulistondansiz, a? Daryo Guliston shahri. Kataralniy kolit. Qachondan beri? Iyun, mana shu 4 oylar bo'ldi. 4 oylar oldin. Loperamid ichdim. Shunda ham bir yaxshilik kelib, o'shanda 1-2 kun yaxshi turadi, keyin yana suyuq keladi, loperamid tushib ketgan. Keyin Toshkentga ketdim orada. Keyin birinchi shilimshiq keldi ichida. Zondda 12 barmoqda oshqozon kuchli shamollagan. Orada bir qon kamdan kam. O'tkazib yuborgan odamniki qatnab yuraveradi. Kuniga hojatga 4-5 marta chiqaman. Nima o'zgardi? Hojatga chiqsam, bir marta chiqayapti. Ha, qorin chap tomonida g'ulduraydi. Yo'q, g'uldirash yo'q. Bunday bo'lganda ishlarim tugadi. Agarda qanaqadir bezovtagarchilik bo'lsa, telefon qilasan. To'g'rimi? Mehnatimdan rozimisan? Roziman, bugun kelganimdan, to'g'risini aytsam, xursandman. Xarajatingdan rozimisan? Roziman. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi yetib olgin.